Hurmatli kuzatuvchilar, bugun Samarqand viloyati Urgut tumanidagi Ichki ishlar boshqarmasiga tashrif buyurdik. Bunga bizni tahririyatimizga bir marta emas, davomiy ravishda murojaat qilayotgan onaxonimiz bo'ladilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ya'ni tahririyatimizga murojaat qilgansiz, kuzatuvchilarimizga tushunarli bo'lishi uchun aytamiz, sizni farzandlaringiz uyga to'lov qilgan va uyni xarid qilish tariqasida barcha summalarni o'zligi to'lashgan, to'g'rimi? Ha. Lekin uy sizni qaynukangizni nomiga chiqqan. Hozirgi kunda kuzatuvchilarimizga ma'lum qilib o'tamizki, hozirgi kunda aynan bu uydan siz foydalana olmayapsiz, to'g'rimi? Ha, shu uyga yashab turibmiz. 10 yildan beri shu uyga o'zim mehnatga xo'jayinim bilan kelin tushirganman, nevaralarim bor. Nasib bo'lsa, yana uchinchi nevaram ham shu yoqda tug'iladi. Lekinchi hozir ham tinchlik yo'q. Faqatki mana bu bir boyvachcha degan odamlar bor ekan bu yerda. Men mehnat orqasidan shu darajaga yetkazganim uchun bachalarimni ham, o'zimiz ham, xo'jayinim ikkovim ham. Lekin bu boyvachchalar o'sha uyni bitta qaynog'amni nomiga olganimiz uchun uyni ko'rmasdan ham sotib olgan. Bir sirama bostirib uyga kelishdi, uyni bo'shat deyishdi, nechta odamlarni yugardi. Mana bu yerga men sudga murojaat qildim. Sud nimalari uydan chiqarmaslikka qaror chiqarib berdi. Qaror chiqargandan keyin qaynog'am uyni sotib yuboribdi. Keyin eshitdim men uni. Mana hozircha mana bu yerga sudga murojaat qilganman. Hurmatli prezident bobo Saida Mirza, ayollar mehnat qilgan odam shuncha ham nima bo'ladi? Men mehnatimni orqasidan shu darajaga yetkazganman bachalarimni. Mana bugun ham o'z akam nima bo'lgani uchun ham mana sizlardan haqiqat izlab mana shu yerga keldim. Ya'ni yillar davomida murojaat qilib kelmoqdasiz. Ha. Javobi qanday bo'lyapti, onajon? Javobini hech ham ko'rmadim. Mana u safar ham sudga murojaat qildik, ko'ramiz dedi, lekin ko'rilmadi. Bir qaror ham chiqarmadi, bir nima ham qilmadi. Hozir men ham birovni bolasini kelin qilib kelganman. Nasib bo'lsa, uchinchi nevaram tug'iladi. Lekinchi mana bu darvoza tiq etsa ham ona keldi deb nevaralarim qo'rqib qolgan. Darvozani qulflab o'tiraman. Men ham ochib nevaralarim bilan qo'shninikiga o'tib bahas o'tirsam bo'ladi, lekin qo'rqaman. Nimaki birovni bolasi yashaydi u yerda. Men ham mana akam bo'lmadi, akamni nimasidan hozir ketaman. Kelinim Oyjon telefon qiladi, kelinim telefon qilishiga yuragim qolmagan. Mana sizlardan iltimos, xudoya, nima prezident bobo, qani chiqargan qarorlaringiz qayerga turibdi? Faqat boylarmi? Boylar undan natija ko'radimi? Mana bu yerda men qatori qiynalib ishlab, dehqon bo'lib shu darajaga yetkazib bola chaqasini olib kelgan odamlar nima bo'ladi? Faqat boyvachcha anavi bo'ladimi? U boylarga ham qonun bormi? Mana sizdan iltimos, Saida Mirziyoyeva. Mirzayeva, o'lay singlim, ayollar qaramog'imdasiz degansiz. Mana men ham bir onaman, men ham bir bandani bolasiman, lekin meni ham bolalarim bor, nevaralarim bor. Xudoga shukur, to'rtta nevaram bor meni ham. Men ham ularni nimasini ko'rishim kerak, men ham huzurini ko'rishim kerak. Qani haqiqat, jonim? Shuni nimalaringizni ko'rishlaringizni so'rayman. Javohir, aslida hozir mojaro bo'layotgan uyni aka uka birgalikda olgansizlar, Akamiz, to'g'rimi? Akam bilan olganmiz ham birgalikda. Ha, ya'ni u новостройка bo'lgan, yangi qurilgan uylardan bo'lganmi shunda? Bu namunali uy, kottej, o'shani olganmiz. Boshlangan. Nima sababdan o'zingizni nomingizga, ya'ni rasmiylashtirmagansizlar? Nima sababdan degan o'sha savolingizga javob beradigan bo'lsam, biz hech joyda ishlamas edik. Dadam ham hech joyda ishlamas edi. Amakim maktabda ma'lum bo'lib yurgan paytda o'shani nomiga olingan. Namunali uy joylar fermer, domlalar, ma'lumlar, o'shalarga berilardi. Davlat ishlayotgan tashkilotlarda berilardi. O'shaning uchun biz majbur bo'lganmiz o'sha amakimni nomiga olishga. Ya'ni kim tushunarliroq qilib aytamiz, bu aka ukalar davlat ishxonalarida ishlamaganligi sababli amakilarni nomiga rasmiylashtirilgan uy, to'g'rimi? Shunday. Aha. Kreditlarni o'zimiz to'laganmiz. 2022 yili to'liq kreditini yopib berganmiz. Amakim bizga tilxat ham bergan. Lekin 2022 to'liq kreditni yopib berganimizdan keyin, uyni bizni nomimizga o'tkazib bermadidagi, biz 2024 yil sudga berdi, fuqarolik sudiga. Fuqarolik sudida yutqazdi, bizni uydan chiqarolmadi. Biz uyda yashab kelayotgandik. 2025 yil 21 aprelda, sudda yutqazganligi uchun bizni majburiy holatda uydan chiqarilmasligi uchun uyni Toji Mahal Ora MCJ Rustam raisga sotyapti Kurikta oldida. O'sha 2025 yil. Uyni sotgandan keyin bizni xabarimiz yo'q. U odam borib darvozani ham bir taqillatib ko'rgan yo'q. Xuddi bir mol olyaptimi bilmayman, qo'y olyaptimi, darvozani ham taqillatgan emas, borib turib shunday ko'rib, ko'rmasdan ham uyda odam bormi yo'qmi, shunday uyni sotib olyapti. Uyni unga amakim оформить qilib beryapti. Biz uyda lekin yashab kelyapmiz. Hozirgi kungacha u yerda akangiz yashayaptilar, oilalari bilan. Oilalari bilan akam yashab kelyapti. Xo'p, yana bir savol sizga. Tahririyatimizga bir necha marotaba murojaat qildingiz. Aslida murojaatchilarimiz bir marta murojaat qiladi va kerakli tashkilotlar bu haqida surishtiruv ishlarini olib boradi va qandaydir javoblarni fuqarolarga aytadida. Hozirda aslida norozilik tarafingiz nimadan iborat bo'lyapti? Meni norozilik tarafim, biz prokuraturaga murojaat qildik. Prokuratura ishni o'rganib ko'ramiz dedi. O'rganib ko'rdi, ikki tomonni chaqirdi. Chaqirganda shunday suhbat bo'ldiki, haqiqatdan ha, biz kreditlarni to'laganmiz, biz vajlarimizni keltirdik. Prokuratura участковой chiqargan qarordan, участковой chiqargan qarorni bekor qilib berdidagi, ichki ishlar tergovga olib berdi ishimizni. Lekin ish o'tganiga ichki ishlarga bir 2 oy bo'lyapti, hali bir natija yo'q. Ya'ni tergov jarayonlariga sizlarni mutlaqo jalb qilishmadi. Hali yo'q, mutlaqo jalb qilishgani yo'q. Ikkinchi tarafchi, qarshi tarafdan xabaringiz yo'qmi? Ya'ni amakingiz bilan chaqirgan, chaqirmagan haqida? Undan xabarim yo'q. Xo'p, hozirgi holatda tergov ishlari bilan sizni tanishtirishi, tergov ishlarini boshlanishi tarafdorisiz. Shundan noroziligingiz bo'ladi. Shundan noroziligim bor meni. Asosiy murojaatingiz kimga iborat? Asosiy murojaatim prezidentimizga avvalambor. O'sha O'zbekiston Respublikasi prezidentimiz bo'layotgan bo'lsa, o'sha prezidentimiz buyuryapti, ichki ishlarga buyuryapti, prokuraturaga buyuryapti, sud xodimlariga buyuryapti. Birinchi murojaatim prezidentimizga avvalambor mana shunaqa mojaroli ishlarga salgina bir e'tibor berishlarini so'rab qolaman, xodimlarga bir qattiq tayinlashini so'rab qolaman. Bizga o'xshagan sarson sargardonlar nechta, bu yoqqa kelsa unisiga bor deydi, unga borsa bunga bor deydi. Bizga o'xshab tushunmagan odamlar nechta. Shu tergov jarayoni bo'lyapti, hali tergovda jimjit, hali bizni ish hali ko'rilgan emas. Men o'sha tergov jarayonidan noroziman. Urgut tumani prokuraturasi xodimlari, Urgut tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari, murojaatchimizning norozilik taraflarini eshitdingiz. Bunga odilona chora ko'rasiz degan umiddamiz. Sababi barchangizga ma'lumki, hozirgi kunda bir uyni xarid qilishning o'zi emas. Bosh prokuratura va Ichki ishlar vazirligidan shu narsani iltimos qilgan bo'lardik. Murojaatchimizning norozi taraflarini eshitdingiz. Shu holat bo'yicha o'zingiz odilona qaror chiqarasiz degan umiddamiz.